Lekin keçi Realda Benfis en asosiy figura Karim Benzema bo'ldi. Benzema fenomenal. Bittasi yozibdi. Ramazon keldi-da, Karimjon debdi. Ramazon oyida zo'r o'ynash masalasi ko'tarilganki, o'zining intervyularida Ronaldo yo'q tushgan. Men sen uchun o'ynab beraman degan gaplar bor. Ramazon oyida rostdan ham zo'r o'ynagan. Boshqacha o'ynaydi, shuning uchun Karim hoji deyishsa kerak. Shu futbolchi 3 ta Davron Fazliyev to'g'ri ta'kidlab o'tdi. Ideal gollar urdi.